Salom bla dunyo kanali obunachilari. Bugun sizlarga O'zbekistonda ham Yevropa mamlakatlari bilan raqobatlasha oladigan yo'llar qurilayotganligi va ulardan bittasini ko'rsatamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va video yoqsa like bosishni unutmang. Oldindan rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan kanalimiz obunachilariga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yo'l qurilishi. Mana yangi yotqizilgan asfalt. Qalinligi adashmasam yaqin 10 sm chiqsa kerak.